Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilab. Biz bugungi videolarimizda Surxondaryo viloyati Uzun Juma qo'y bozoridan syomkalarimizni boshlaymiz. Bugun chesla 10-mart 2023-yil. Kecha payshanba bozorini chiqara olmadim. Albatta buning uchun bu videoni kutgan ko'p odamlardan uzr so'raymiz. Çünkü sal şunaqa vaziyat bo'lib qoldiki, mehmonlarimiz bor edi. Toshkentdan bir iki kishi, xo'p, keyin Andijondan, Jizzaxdan bir iki kishi. Shular bilan sal avora bo'lib qoldimda. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Inshaalloh bugun mana juma bozoriga chiqib, o'sha o'zimni oqlashga harakat qilyapman. Oldinda yana bir marta uzr so'ragan holda bugungi videolarimizni mana shu Uzun Juma bozoridan boshlaymiz. Ona bola qo'ylarimiz ekan. Bular necha bilan so'ralyapti aka? 3 milliondan so'rayapsiz. 3 milliondan so'raladigan ekan. Qisora qo'ylarimiz, ha? 3dan deyapsan, tushundim. Mana shu chiroq qo'yimizdan chiroylikkina tushgan ekan. Quloqlariga ham nimasi bor ekan, munchoq bor ekan. Kulağa gel, münçak var eken, maşallah. Şuna üçleyin de, bu köreylik, şuna. Şuna üçleyin, közünü, kulağını da üçleyip göstereylik. Közünü üçleyin. Maşallah, hani. Hani, Çirol bu gene. İki tarafı gel var eken, ha? İki tarafı gel var eken. Yaxşı. Hop. Ne işte az bir de ona bala indi? 8 tane ona balalar, ha? Savdo nechi bilan bo'lyapti? 25, 26, 24 har xil. Yaxshi. Shuna. Qo'ylarning yoshi qanaqa endi? Bir qorin, bir qorin tug'un qo'yapti. Birinchi, ikkinchi bolalari. Yaxshi. Uydan ham sotasizmi? Nomer beraymi? Ayting. 88 lik 151 151 50 olmuş ha? Yaxshi. Telegram bormi shu nomeringizda? Bo'ldi, Telegram bor ekan, albatta murojaat qilasizlar. Mana. Bo'ldi bir payt. Hop, katta qo'shqorimiz ekan. Buni yoshi qanaqa qo'shqorimizda? 4 mi? Bunu bo'yi necha endi hozir? 1 metrga yaqin-a? 1 metr. 1 metrmi? O'lchaganmisiz? Chista 1 metr. Chista 1 metr ekan. Chora qo'chqor dedingiz ha? Ha, agar so'raydiganlar bo'lsa, metrga ham tushirganmiz. Tushirgansiz? Ha. Nomerni olsa tashlab yuboramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmasa hozir agar qiziqqanlar bo'lsa, nomeringizni qo'yaman. Telegramdan tashlab berasiz. Telegram bormi? Bor, bor. Bo'ldi, Telegram bor ekan. Bu o'zingizni qo'yingizdan chiqqanmi? O'zingizni qo'yingizdan chiqqan, tushunarli. Maşallah. Hozir qo'ylarni keyin ko'rsatamiz. To'xli ekan-a bular hali. Bittami ikkita sovliq bor ekan-a. Bir tuqqan, ikki dona, ikki tuq, uch tuqqan ham bo'lsa kerak, bilmadim. Ikki tuqqan deyapti, lekin uch tuqqanga o'xshayapti. Xo'p. Ertalab sotaylik shuni bor bo'lak, olib ketay. Bu dusoqmi? Dusoqmi bu? Chorimi? Xo'p, mana qo'shqorimiz. Bunday buringda mana bu yerdan olayda men. Oldini bunday buringda mana shu yerdan videoga ana shunday bo'ldi. Tulab boshlabdan chiroyli bo'ldi. Mashallah. Bu dalada qo'ylar ichida yuribdi-da. Yaxshi. Nomer aytamizmi? 97 lik 179 17 97. Tishini bitta ko'ramiz bu. Tishini bitta ko'raylik. Chisti 1 metr deyaptilar. O'zlarini qo'ylarini ichidan chiqqan ekan qo'chqorimiz. Mana endi chorni yorgan ekan, ha? Endi choriga chiqqan ekan. Bo'ldi mana. Bo'ldi, qo'yavering. Mashalloh, ko'z tegmasin. Mashalloh. Hali bularni bemalol qo'yga olib foydalansa ham bo'ladi. Qo'yga qo'ysa juda yaxshi narsa ekan albatta. Mayli, rahmat. Barakasini bersin. Birodarlar, aytib o'tib ketaman.
gruppamiz bor. Barakali, Hisori, Qo'ylar deb nomlanadi. Albatta unga bog'lanib obuna bo'lishlaringiz mumkin. U yerda kasalliklar haqida, Hisori, Qo'y haqida sizlarga kengroq ma'lumotlar beramiz. Apisaniyani silkada qoldiraman va nimada ham qoldiraman. Xo'p, kommentariyani boshida ham zakrepet qilib qo'yaman. U yerda ham bog'lanib ko'rishlaringiz mumkin. Telegramni o'zidan ham agar yozsangiz barakali Hisori qo'ylar deb lotin harfida albatta chiqib kelaveradi. Xo'p, bu tuxli qo'chqorchalarimiz ekan, hammasi yosh-yosh yem talab bo'lyapti. Hozir bularning narxini bir so'raymiz. Aga nech pulan bular? Anchada 17 danmi? 17 dan deyapsizmi yo savdo bo'ldimi? Ha, 17 dan savdo bo'lgan ekan, birodarlar. Xo'p. Xo'p, yana bir to'xli qo'chqorchalarimizni ko'rsataman. Uzoqdan qarab ko'zingiz. Xo'p. Aga nech bilan so'ralyapti bular? Kim sizdanmi? Sheringiz ketib qoldi. 15 dan so'rayapsizmi? Aka o'zingiz necha deyapsiz? Shunaqa e'lon berib yuboring. Aka nech bilan deyapsiz? Har xil a. Kichkinalarni 18 a. Bularni 2 dan deyapsiz a. Bir joyga 15-16 savdo bo'lyaptimi? Mayli, barakasini bersin aka. Tushunarli. Xo'p, qo'zilarimizga qiziqadiganlar ko'payapti. Qo'zilarimizni mayli ko'rsatib o'tib ketaman. Endi qo'zini necha pul so'ralyapti? 2-16 so'ralyapti. İkalasını bir joyga 16 so'ralyapti. O'z necha deyapsiz? 1200 deyapman. Qancha? 1200. 1 million? 1 million 200. 1 million 200 ming so'rayapsiz ikalasini. Deyapman aka, donasi. Deyapsiz. 1 million 200 dan so'raladigan ekan, ikalasini 16 so'raladigan ekan. Tushunarli. Hop, kattaroq qo'zilarimizdan. Sifatlari ham juda yaxshi qo'zilarimizda. Mana oyoq qo'llarini ham qaranglar, juda yog'ongina, chiroylikgina qo'zichog'imiz ekan. Bo'ylari ham ancha baland, hozir so'raymiz. Aka, shuni o'zini necha pul qildi? Mana shu qorani. Bilib bo'lyapti shu. Uchtasimi? Necha so'ralyapti uchtasi? 3700. O'zingiz necha deyapsiz? 15 dan baho qo'yapsiz. Tushunarli. 15 dan baho qo'yilgan ekan. Birodarlar, ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman. Qo'zini sifatli emasliklarini qayerdan bilamiz? Qayerdan adashib haliga katta bo'ladigan qo'zi bilan kichkina bo'lib qoladigan qo'zini qayerdan bilamiz? Yo bo'lmasa haliga nima deydi? Og'ir yuk qiladigan, ko'p go'sht qiladigan, mana shunaqa bilan haliga semirmay kichkina bo'lib qoladiganini qayerdan bilamiz desalaringiz, mana shu yerda kichkinagina ma'lumot berib o'tib ketaman. Mana bu qo'zimiz, mana Hisori qo'zi. Mana quloqlari ham, oyoq qo'llari ham yo'g'on, baquvvat, katta, bellari ham uzun, lekin tumshug'iga e'tibor berasizlarda, keyin mana sarg'ida tumshug'iga e'tibor berasizlar. Mana bu oddiy jaydari qoni buzilgan nimalardan, qo'zichoqlarimizdan. Buni sifati ancha past, bu uncha katta bo'lmaydi. Bo'ylari ham kichkinagina bo'lib qoladi. Sal o'sadi, lekin go'sht foizi boshqasi ancha mayda bo'ladi. Mana tumshug'i kalta bo'ladi. Tumshug'i kalta. Mana buni tumshug'i uzun, mana bunga e'tibor berasizlar. Tumshug'i kalta. Mana bu qo'zichog'imizda keyin mana gijja alomatlari ham bor, ko'rinib turibdi. Tepadagi sochlarini qarasangiz, tikka-tikka bo'lib, asorati bor. Mana shu tumshug'i kalta, mana shu qo'zichog'imiz bu sifatsiz qo'zi hisoblanadi. Qo'zi oladigan payt mana shu narsaga e'tibor berasizlar degan umiddamiz. Shuning uchun mana shu ma'lumotni ikkitasini bir joyga taqqoslab aytib o'tib ketdim. Hop, bolalari erkak ekan-a? Nechi bilan deyapsiz? Sizdanmi aka? 3.5. 3.5dan? Donasi 3.5dan deyapsizmi? Ikkalasi 7 million baho qo'ygan ekan. Ikkalasining ham bolasi erkak ekan. Savdo nechi bo'ldi? Aka, savdo nechi bo'ldi? Savdo bo'lmadimi? Nechi bo'lyapti? 2 million. 2 milliondan so'raladigan ekan. Yaxshi. Ayb degan.
Aga bu sut qo'zilar hech birdan so'ralyapti. Sizdanmi? Hech birdan so'ralyapti. Ha? 550 mingdan so'rayapti. O'zi nechidan deyapsiz? 800 mingdan. Hop. Yana shu yerda ham. Agar nechi bilan so'ralyapti mana shuni o'zi? 11 12 so'rayapti. 11 12 ana bunisi nechi? Mana buni. Uni so'ragani yo'qmi? 2 million so'randi. Bular 8 dan so'randi. Bular 800 mingdan uchtasi, mana bu, bu, bu. Bular 1 milliondan so'raldi. 1 milliondan so'raldi. 11 11 ham so'raydi. Ha. Yaxshi. Qo'z chog'imiz. Ey Mirza. Bu bir oylikdan o'tganmi aka? O'tgan, o'tgan. O'tganmi bir oylikdan? Ha, bir oylikdan. Yaxshi. Mana bu ham tumshug'i kalta, mana bu ham tumshug'i kalta. Shunga e'tiborli bo'lasizlar. Boya tepada ma'lumotda aytib o'tib ketdim. Shunga qarab e'tiborli bo'lasizlar. Rahmat akalar. Qo'zichoqlarimiz. Mana ular 800 mingdan so'ralgan mana. Bular shu bir oylikka yaqinroqga o'xshaydi. Bir oyga to'lmagan mana bular. 20 kunlik atrofida ekan. Hozir bularni so'raymiz. Voy, sariqdan necha pul so'rashdi? 700 ming so'rashyapti. 750. Hozir aka, mana necha pul? Mendan emas, pul chiqarni aytingizlar. Nechidan baland? 600 dan. Ha, 600 mingdan baland ekan. Pul chiqarish shuni ekan. Kattaroq kattaroq qo'zilarimiz bor ekan. Shu kattaroqlardan ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Hop, yaxshi ancha katta ekan, yirik ekan. Bular nech bilan bo'lyapti? 2 milliondan deyapsiz aka. 2 milliondan so'rayapsizmi? Ha, ancha qimmatku. Savdosi nech bilan bo'lyapti? 16, 16 yarim. 16, 16 yarim. Yaxshi. Bular qancha besi bor endi? Qancha yuki bor endi? 15 kilolik kelib qoladimi? Ha? 15 kilodan ziyod. Ziyod deysizmi? Ancha katta qo'zichoqlarimiz ekan. Mayli, barakasini bersin. Aka, bu qo'zi nechiga qoldi? 16 yarim. 16 yarim savdo bo'lyaptimi? O'zi necha deyapsiz? 2 baho qo'yaman. 2? Aga 16 so'rayapti dedingiz ha? Bu necha oylik qo'zi endi? Semiz to'qli bu aka, oldingi yil. Yo'g'a? Kuzdakimi? Yilgi qo'zi emas. Oldingi yilgi qo'zi. Ha, kattaroq ekanda. Qancha yuki bor shuni? Qancha yuki bor shuni? 20 kilo keladi deysizmi? Bo'l qilganda bu. Yo'g'a, 20 kilo kelmasa kerak u. Semiz ekan u. 20 kilo kelmasa kerak. Mayli, barakasini bersin. Asror Donayev. 2 oylik qo'zi. 2 oylikmi shu? 2 oylik. 2 oylik. Nech pul deyapsizlar buni? Donayev. 12 deyapman. Ha, qancha? 12. 12? 12 dan so'rayapsiz. Yaxshi. 900 so'rayapsiz, siz 1 million so'rayapsiz. Ha, buni 900 so'raydigan ekan, kichkinasini, kattarog'ini 1 million so'raladigan ekan. 2 oylik. Bu bir oylik ekan, qorasi, mana kashtansi qorasi nimasi ekan, 2 oylik ekan. Yaxshi, mayli, barakasini bersin. Hop, sog'liqlarimizni yana bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Sog'liq qo'ylarimizni ham, mana shu katta sog'liq qo'yimiz ekan. Hop, bolasi erkakmi aka, urg'ochimi? Erkak ekan, qo'yni yoshi qanaqa ekan? Ikkinchi bolasi, qancha deyapsiz? 3.5. Savdo necha bo'ldi? 3 million 200. Ha? Mashalloh, qo'yimiz ham qo'ysa ham yaxshi tushgan ekan. Uch million 200 savdosi bo'lyapti dedingiz ha? Yaxshi ekan. Qo'ysa ham ancha yuki bor ekan ha?
Necha oylik bo'lib qoldi bolasi? Endi 2 oy bo'ladi. 2 oyga so'rgan yo'q, 1 hafta, 1 haftadan keyin to'lib qoladi. 2 oyga, yaxshi, yaxshi. Yaxshi bola bergan ekan. Mayli, barakasini bersin aka. Xo'p. Hammasi qo'zimiz ham, qo'yimiz ham yaxshi ekan. Qo'zimiz ham juda chiroyli tushgan ekan. Shuni ham ko'rsataylik. Aka, necha pul bo'lyapti bu? 2.5. 2.5 savdo bo'lyaptimi? O'z necha deyapsiz? 28. 28. Qo'ysa erkak murg'ochimi? Erkak. Erkak, ha. Yaxshi qo'shqordan qochgan ekan, ha? Yaxshi. Qo'ydi yoshi qanaqa? 5 sog'liq. 5 sog'liq, tushunarli. Mayli, rahmat. Qashqasini ham olamiz, olamiz. Xo'p, bu ham katta yirik sog'lig'imiz ekan. Xo'p, bolasi ham ancha yirik ekan. Hozir bolasini ham ko'rsatamiz. Mana bolachasi. Aka, necha savdo bo'ldi endi bu? Ha? Ha, aka, sizdanmi? 25. Ma qochasiz sizdan bu ham, aka, 25. O'z necha deyapsiz? 3 million baho qo'yiladigan ekan, 25 savdosi bo'lib turgan ekan. Yaxshi. Bu qancha bo'ldi aka? Kattaroqdan. Ya mayli, mayli, buni ham so'raylik. Katta dadildan. Xo'p. Aka, bu qancha qoldi? 22 bo'lyapti. 22 savdo bo'lyapti, ona bola. O'z necha deyapsiz? 24 berdi. 24 qo'y, yoshi qanaqa aka? 4 tuqqan qo'yimiz ekan, panjadan o'tgan manja ekan. Xo'p, mana qo'ysi. Erkak murg'ochimi qo'ysi? Erkak ekan qo'zi chog'imiz. Yaxshi. Bu 4-inchisi bolasi. Ha, tushunarli. Buyurni. Xo'p. Mana bu ham bir chiroyli qo'zi chog'imiz ekan. Aka, bu buni bolasimi? Bolasi buni bolasimi? Sizdanmi? Bolasi shumi? Qancha deyapti ona bolani? 2.5 deyapsiz, kami bor. Tushunarli. Savdo necha bo'ldi? Necha? Ha, savdo sali bo'lgan yo'q, tushunarli. Buni ham bolasi bormi? Ko'zi o'tib ketgan. Bu qisir, ha? Buni necha deyapsiz? Qancha deyapsiz? 2.5 deyapsiz, tushunarli.